Muzeylar insoniyatning o'tmishi ko'zgusidir. Jahon mamlakatlarining har birida o'z tarixi, o'tmishi haqida so'zsiz hikoya qiladigan muzeylar soni juda ko'pchilikni tashkil etadi. Hozirgi videorolikda qariyb hamma mamlakatlar tarixi to'g'risida so'zsiz gapiruvchi va dunyodagi eng badavlat, ko'zga ko'ringan yirik muzey haqida so'z yuritamiz. Fransiya poytaxti Parijning qoq markazida qad ko'targan Louvre muzeyi eng qadimiy muzeylardan hisoblanib, u 1793 yil 10 avgustda ochilgan. Yer yuzining juda ko'p joylaridan keltirilgan eksponatlarga boy mazkur muzeyda eksponatlarga o'rin yetishmasligi va ular sonining ko'pligi uchun har oy muntazam ravishda qadimiy ashyolar o'rni almashtirib turiladi. Louvre tarixiga nazar soladigan bo'lsak, u dastlab 1190 yil Qirol Filip Avgust qasr bo'lgan. 1317 yil Qirol Karl V qasrni qirol qarorgohiga aylantirgan. Turli qirollar davrida Louvre ularning didiga moslab o'zgartirib borilgan. Shuning bilan birga juda a'lo darajada bezatilib ham borilgan. Qirol qarorgohini Versal saroyiga 1862 yilda Ludovik XIV ko'chirgan. Va shundan keyin Louvre qasrini muzeyga aylantirish uchun takliflar ko'rib chiqila boshlangan. Fransiyadagi inqilobdan keyin Louvre masalasi bilan Napoleon bir shug'ullangan. Napoleon 3 davrida esa Louvre qasri kengaytirilgan. Louvre muzeyida 300 mingdan ortiq eksponat saqlanadi va undan 35 mingtasi ko'rgazmaga qo'yiladi. Qolganlari esa har oy almashtirilib, ommaga namoyish etiladi. Muzey eksponatlari 8 turdagi kolleksiyadan iborat bo'lib, ular qadimgi Sharq, qadimgi Misr, qadimgi Gretsiya, qadimgi Rim, islom madaniyati, haykallar, san'at va tasviriy san'at kabi bo'limlarni o'z ichiga oladi. Muzeyga tashrif buyurganlarning ko'pligi va ularni tomosha zaliga sig'mayotganligi sababli Fransiya hukumatı Louvre muzeyining filialini ochishga qaror qildi. 2012 yil 12 dekabrda Fransiyaning yana bir qadimiy markazlardan biri bo'lgan Lens shahrida Louvre filiali ishga tushdi. Endilikda Louvre'ga sig'magan eksponatlar omborxonada emas, balki Lens shahrida joylashgan yana bir go'zal muzeyda namoyish etiladi. Mm-hmm.